Assalomu alaykum, qadrli vatandoshlar. Gipsabuloq izlab o'rganlar uchun gipsabuloq qo'yib turgan ekan bu yerda. Aparib beramiz deydi. Ichkaridan bor ekan. Ichkaridan bir tushirib beramiz. Qancha so'm deyilgan danasini? 12 ming so'mdan dostavka ham bor, ha? Telefon nömer kim ki? Kelişim var mı? Yaxşı. Öktemdin nömer ha? Yaxşı, yaxşı. 12 ming so'mga darasi. Dastavkisi 11 ming'ga tushadi ekan. Telefon nömer mi ne? Öktemdiki 90 262 028 degan ekan. 33'ten 980908 degan ekan. Orientir 3-sinf maktabning yoni. Gipsablok deganda bu. Rahimjon qalay? Buna qalay? Ya mana emas, qarma. Aman so yursam-a? Ha, shukr jallimisan? Shukr, ya mana emas. Qiziqqanlar bo'lsa shu telefon nomerlarga xabarlashib telefon o'rasizlarda. Sağ bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Kanalga yangi kelganlar obuna bo'lib, like da bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar.